assalomu alaykum men birinchi kurs tarix fakulteti o'quvchisi qalbayev diyorbekman bu videoroliimiz mavzusi kushonlar imperiyasi davrida hindiston mivotdan avvalgi asrning ikkinchi yarmida sharqiy turkiston hududlarida yashovchi turkiy qavmlar qo'shnisi hullar tazyiqiga uchrab ularning siquviga bardosh berolmay g'arbga tomon siljiydilar xitoy manbalarida ular yuvichilar deb atalgan yuvichilar issiqko'l atrofida saq qabilalari bilan to'qnashib ularni janubg'a tomonga suradilar biroq yuvichilar usun qabilalari zarbasiga uchrab janubga siljib milotdan avvalgi bir yuz o'ttizinchi yillarda sog'diyona hududiga kirib keladilar yuvichilar xitoy tarixchisi ta'kidlashicha sug'diyonadan baxtriyaga yuradilar va baxtriyadagi yunonlar hukmronligini ag'daradilar yuichilar farg'ona vodiysini ham egallaydilar xitoy manbalarida ta'kidlanganidek 5 ta siyosiy xonadonga mansub edilar Guishuan, xyumi shuanmi xise huanmi ularning har biri qariyb yuz yilgacha alohida alohida siyosiy kuch hokimlik bo'lib yagona hukmdorga bo'ysunmagan holda faoliyat yuritadilar milodiy birinchi uchinchi asrlarda hukmronlik qilgan kushon podsholigi nafaqat surxondaryo tarixida balki butun osiyo xalqlarining iqtisodiy va madaniy taraqqiyotida muhim ro'l o'ynagan davlatlardan biri sanaladi uning eng rivojlangan davri kanishka davri bo'lib milodiy yetmish sakkizinchi bir yuz yigirma uchinchi davrlar hisoblanadi xushon davlatining shimol g'arbiy chegarasi darband devori bilan himoyalangan bu su'ut bilan chegara hisoblangan bu devor 20 asrning 90 yillarida aniqlangan u surxondaryo va qashqadaryo o'rtasidagi darband qishlog'idan o'tgan 1,5 yarim kilometr uzunlikda eni 6-6,5 metr bo'lgan devorlar orasida minoralar bo'lgan janubiy qismida qal'a joylashgan vimakatves tomonidan qurilganligi aniqlangan kushon davlatining tarixi asosan arxeologik tadqiqotlar va xitoy manbalari asosida yoritilgan kushon davlatning keng hududni egallagan bo'lib kushon davlat tarixi bilan arxeolog olimlardan masson pugachenkova ritviladze pidayevlar tadqiqoti asosida yoritilgan olib borilgan tadqiqotlar natijasida kushon davlatning iqtisodiy ijtimoiy va madaniy rivojlanishda ikki xil yo'nalish kuzatiladi birinchi davr kanishkagacha bo'lgan davr va ikkinchi davr kanishkadan keyingi davr hisoblanadi kanishkagacha bo'lgan davrda uning siyosiy va madaniy hayotida grek yozuvi va madaniyati yetakchi o'rinni egallagan bo'lsa kanishkaning olib borgan islohotlari natijasida baxtyozuvi va mahalliy madaniyat soslari jamiyatga tatbiq etiladi hindistondagi kushon imperiyasi Kushonlar shimoliy hindistonni bosib oldilar etnik vatani ya'ni kushonlarning asosiy joylashuvi hozirgi tojikiston hududi edi podshoh katvis ning davrida kushonlar hindistonda bosqinchilik yurishlarini amalga oshirib shimoliy hindistonning ko'plab tarqoq shtatlarini o'ziga bo'ysundirdilar ularda asli parfiya yoki shak qirollari bo'lgan katvis ikki hukmronligining so'nggi yillari va uning vorisi kanishka hukmronligining boshida hindistonda kushonlar mulkining kengayishi vaqtincha to'xtatildi chunki ularning o'rta osiyodagi mulklari xitoy qo'shinlari tomonidan tamam bosib olindi keyingi yillarda kaniska hindistonning ichki qismini muvaffaqiyatli bosib oldi va hatto pataliputraga tahdid soldi kanisko hukmronligining ikkinchi yarmi kushon imperiyasining eng yirik qudratli davri edi shu nuqtai nazardan kaniskaning qo'shilish yili hindistonda butun o'rta asrlarda saqlanib qolgan va shaka davri nomi bilan mashhur bo'lgan xronologiyaning boshlanishi bo'ldi kanishka boshchiligidagi kushonlar butun shimoli g'arbiy hindistonni janubda narbada daryosi va sharqda baneras daryosigacha bo'ysundirdilar kushonlar davlatning poytaxti xurushakura hozirgi peshovar shahri bo'lib kushon imperiyasining hindiston va o'rta osiyo qismlarini bog'lovchi asosiy yo'lda joylashgan katvis ikki davrida kushonlarni asta sekin hindlashtirish boshlandi o'rta osiyo xalqlari madaniyatidan ko'p narsalarni o'zlashtirgan hind madaniyati ikkinchisiga o'z ta'sirini o'tkazdi bu madaniyatlarning o'zaro ta'siri kushon imperiyasi tarkibida tasviriy san'atda kushon yoki ganxara hududi nomi bilan atalgan ganxara deb nomlangan o'ziga xos uslubning kushon imperiyasi hududida paydo bo'lishi misolida ayniqsa yaqqol ko'rinadi kobul va hind daryolari yangi kelganlarni hin ayniqsa kanishka davrida kuchaydi buddist an'analarida u mauriya qiroli ashokadan kam bo'lmagan muhim o'rinni egallaydi kanishka buddizmni qabul qildi va uning g'ayratli homiysi edi uning qo'l ostida isloh qilingan buddizm ta'limotining asoslarini bog'lovchi ikkinchi buddistlar kengashi chaqirildi kanishka ko'plab monastirlarga asos solgan ko'plab stupalar va buddist ibodatxonalarini qurdirgan va rohiblarning missionerlik faoliyatini rag'bat aynan uning davrida buddizm markaziy osiyo va xitoyda keng tarqala boshladi xalqlarning o'z hukmdorining bosqinchilik siyosatidan noroziligi natijasida boshlangan qo'zg'olon chog'ida podshoh kaniska bo'g'ilib o'ldirilgan shu sababli ushbu an'anaga ko'ra bu islohotlarning ko'lami juda katta edi biroq manbalarda bu haqda hech narsa aytmaydi ko'p qabilalari ozmi ko'pmi mustahkam ichki aloqalarga ega bo'lmagan kushon imperiyasi barqaror davlat bo'la olmas edi sudeva sof hind nomini olgan kanishkaning ikkinchi vorishi ostida davlatning zaiflashishi boshlandi uchinchi asrning 30 yillarida eronda sosoniylar davlatining kuchayishi kushon imperiyasining tanazzulga uchrashiga sabab bo'lgan bo'lishi mumkin kushon podsholari Gandhara va panjobning bir qismida 5 asrlargacha o'zini saqlab tura oldi